Sizlar bilan 99 Nights'da qo'rqinchli o'rmonda 99 kun qolishga harakat qilamiz. Bugun bizlar bilan Behruzbek, salomlashib qo'ying. Salom hammaga. Bugun biz 99 Nights o'ynaymiz va 100 kun qolishga harakat qilamiz. Iltimos, like va obuna bosib qo'ying shuncha harakatimizga. Va biza boshladik. Go. Meni Gambler class bo'lganim uchun klassim menga to'pponcha beribdi. Do'stim menga qalqonini berdi. Va biz boshlab oldik. Men qalqon ushlatib yurishni yomon ko'raman va uni men do'stimga sovg'a qildim. U uchinchi daraxt qayoqqa ketdi ekan? Yo'qamiz olovda. Ko'mirni topdingizmi? Ko'mir, ko'mir, ko'mir. Ko'mir qayerda ekan? Bitta daraxt olib qo'yaylik bolaga. Bo'ldi, olov kuchaydi. Shu bolani qutqaramiz. Bugun bizni qo'rqitadigan maxluq bu Go'shtdan ham bitta olib ukki bilan mana doimgi qo'rqitadigan Bolani bor ekan. topdim, bolani topdim. Qo'ng'iroqcha tashladim. Bo'ldi, orqaga boramiz ekan. Ketyapman. Bu o'zi jonim. Agar bu o'yinda internetlarimiz yaxshilab berib, baglar bo'lmasa, 99 kun qolishga harakat qilamiz. Bordi? Bang, bang. Quyonni oyog'i bo'lsa, unga bermaylik. Fonarda joyini topdim. Tashladim. Hozir men o'laman, yordam. Men keldim bazaga, jon to'ldirib yana bolaga ketaman. Buyog'ini oyog'ini topib qo'yish kerak hech payt. Go'shtlar ham kerak bo'ladi, steak ham kerak bo'ladi oldin. Ulkan meshok. Hozir olyapman. Meshok? Nima u? Gudsak. Ko'mir topdimmi? Olov kuchaytirib yuboramiz. Mana bu bunaqa bo'lmabdi, qutqarilmabdi. Mana bu quyon oyog'i meniki. Ha, hop, bir bolaga beraylik. Bolani qutqarib olaylik. Keyin beramizda. O'zimga gudsak olay. Pishgan steak bolaniki. Steak bolaniki. Qani? Bo'ldi endi. Treyderni kutamiz. Kerakli narsa kerak. Taxta kerak, daraxt. Hali bunaqa olib qo'yganman temir, kerakli narsaga ishlab. Hozir bizga taxta kerak edi. Xarita yasagan. Taxta topyapman men. O'smagan. Qani buni urug'i? Urug'ga solib turaylik, o'chib qolmasin. 3 level ekan urug'. Petreyder keldi. Hop. Tutsak. Bo'ldi, men bolani qutqaraman. Uy topdim. Haligi katta anaqalar bo'ladi, 15 tal beradigan. 5 ta daraxt beradigan stollar bo'ladi. Joyini tashlab yubor stolni. Men o'zim olyapman. Yo'q, sandig'i kerak bo'ladi-da menga. Bo'ldi, ko'rdim. Hojatxonaga kirib ketyapti. Bitta ham sunduq bo'ladi. Ha. Temir bilan ko'mir ham. O, to'pponcha tushdi, to'pponcha kerak. Ha, Ke. tashlab ketdi u. Ishga tashlab qo'ydim. Sunduqning oldiga. Gudak tushsa beraman. Gudsak bor menda. E? Menga gudaks kerak. Yaxshiroq bolta kerak menga. Qayerda ekan endi? Qani edi Patron bolani uyi? tushdi. Patron? Nimaga patron tushdi? Ha, uni to'pponchaga. Menga kerak edi shu patron. Men olyapman, top. Bo'pti, boshqa chiqib qolar. Bo'pti, qilish kerak tezroq. Ikkinchi kun maxluq keladi. Ay, bilan. O. Ha, bo'rini paltosi tushdi menga. Ha, ha. Ikkita tushdi. Bolta tushdi. Ikkita tushdi menga bo'rini paltosi. U bittasi menga ber. Ha, olib kelyapman. Uchta tushibdi. Yo'q, men yo'q. Bolani qutqardingmi? Qutqardim. Ovqat olib tur bolaga. Ovqat bor, olib kelganman. Asadbekga ovqatlar bolaga Gudsak edi. tushdi. Bo'lmay qaytyapman. Bitta steak olib. Bu yerda ayiq endi turgan bo'lishi kerak edi. Yo'q ekan lekin ayiq. Uy, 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 uy. Assalomu alaykum, bratim. Oh, ozgina qoldi. To'nchoni bazaga bosib olaman. Va bizga olov tushdi. Go bazaga. Kech payt tushyapti, kech payt tushyapti. Bel trader bilan savdo qilib olish kerak. Tezroq, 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 tezroq. Joni вообще yo'q. Spir. O, yaxshi. Trade qilib oldim. Men narsalar olib kelganman. Meni ham Bolani bolangga beraman narsa. Qornim och. Steak deb qo'ydim. Voy, bolaga edi. Hozir. Bo'pti, bolaga endi boshqa narsa beraman. Uni bazasidan olib kelaman. Bu yoqda edi. Ber, ol. Ol, Besh. ol, qo'ysin. Oldimi? Men best friend qilmoqchi edim men. Oh, berdim. Daraxt olmaydi, tashlab yuboradi. Daraxt oladi-yu bir marta. Nima kerak? Buni olovga solaylik. Unga nima kerak? So'raydi o'ziga vaqti kelganda. Ha, bo'lmasam bo'pti. Menda olov bor. Shunaqa Halloween'dagi. Happy Halloween. Savol. Ertalab Halloween keladi. Go bolam bazasiga borib ozgina go'sht olib kelaman. Ertalab olib beramiz go'shtni. Menga normalniy bolta kerak. Menda normalniy bolta bor. Oh, bo'ri. Yaxshi. Ovqat. Ozgina qotyapti telefon. Roblox qotyapti telefon. Daraxt olib ketyapti. Olib keldim men quyon oyog'i bolaga. Bu zo'r. Berib ko'raychi o'zi olaman. Bo'lmasam o'zim olib ketaman. Qani bola? Ashetda. Yo'q ekan bola. Ha, daraxt chopgani ketdi. Qayoqqa ketdi? Daraxt chopgani. Nimaga ketadi u? Biz Chopishimiz kerak edi daraxt. Qani? Yordam berib yuboradi. Ana ekan, u daraxt orqasiga o'tib olib chopyapti ekan, mana. Voy, qachon? Nolta daraxt bo'libdi. 10 ta. Nolta. Chopyapti. Mana bu yerda. Oldimi quyonni oyog'ini? Fluffers deyapti. 10 ta XP berdi. Kim? Tasty deyapti. Oh, yedi. İşte Fluffless deyapti. Fluffless nima? Qayerdan bilasiz? Fluffless. Fluffless degan narsa deyapti. Fluffless. Gulmikan? Yo'q, gulni ko'tarsa bo'lmaydi. Man senga olmadim uni. Evet, o'zimda ham bor bitta. Unda almashtir unda. Mana bo'rini teri ham bor. Menga топор olib ber, menga топор olib ber. Bo'rini teri. Bitta. Ha. Bo'pti, ketdik. Qani uni? Quyonda oyog'iga bir топор ol. Mana. E, ketdi-yu. Bo'lmasam turib tursan. Kelganda. O, yomg'ir boshladi. Shu kanishtirib kelish kerak. Ketdi qo'y. Endi yana uzoqroq borib kelishi. Hozir qanaqa yomg'ir. Bolani haligi bunaqasiga bormasdan. Quyon chiqyapti o'g'il bola hojatxonasidan. Quyon o'g'il bola ekan. Yo'q, kanistr topdim. Olovimiz o'chmaydi endi. Oh, bo'rilar. Bitta tashlab ketgan. Kerak emasdi menda bormi? Oh, топор chiqdi, Asadbek. Qani? Bazaga olib bor. O'zim uyda tityapman hozir. Shunaqa narsalar chiqsa berish kerak. Bo'ri kiryapti orqamdan. Alfa bo'ri. Kechga tushda qolsammikin? Bazaga Oo, katta medkit. Katta bandaj bormi? Daraxtlarni nimaga ishlatyapsan? Aslida kelyapsan. Ko'ryapman-da. Ha, ularni. Bunaqaga ishlatdim. Divan yasadim. Verstakni kuchaytirdim. Kuchaytirmadim, kuchaytirmadim. Mana daraxt olib ketdi. Bir dona ham olib kelammi, kepir? Mana qonni ochibdi. Ana sho'rva berish kerak bunga. Sho'rva bersang, mashina xursand bo'ladi. Ha, o'rniga oddiy go'shani beradi. Mana sho'rvaga. Oldi olib o'chmay. Voy. Qanday kuchaytirib yubordingmi olovni? Nima kuchaytirding? Yo'q. Birin paltosini berib beraymi? Vo'q, deyapti. Bermadi. Yammi deyapti. Bunaqa nima sho'rva beradigan bo'lsang, вообще ham ko'p qornini to'ydiradi, ham ko'p XP beradi. XP nima qiladi? Levelini oshiradi bolani. Ko'proq xususiyatlari ochiladi. Вообще to'siq qilish kerak, to'siq. To'siqqa temir kerak. Ishlatma temirni. Ishlatmadim, yo'q. Haligi bunaqa. Kuchaytirib qo'ydim. Krokpotiyasi emas. Qozon. Daraxt chopgani ketdi bola. Qozon yasaymiz. Daraxt chopib turmaydi, bitta qilib kelaman. Ovqat to'plab tur keyin. Yarim ovqatim bilan ketyapman. Hozir to'ydirib yuboraylik. 15 ta ovqat to'playman xolos. Qornim to'ydirib ketaveray. Keldimikan? Yo'q. Yarani. U meni, u bir posta 13 kun. Uni biz hali bunaqalar qildik-ku. Divanlarni. Ikkinchi bolani qutqarib kelish kerak. Boraver o'zim, men bichimman. Qonli biyomga ketdim men. Qonli biyomdan normal narsa chiqmaydi. Haligina qora biyomga ketaman men. Lavalar bor biyomga. Ishdan shuncha narsa chiqadi. Loot ko'p bo'ladi bu yerda. Ko'mir topdim. Olovga solib tur. Olovga solib tur taxtalarni. Voy, taxtalarni hali bunaqaga solib. Endi olovga solib tur, olov o'chib qolmasin, muhimi. Ha, kechqurungacha olovga yana to'ldiraman kerak. Voy, nima ekan? Tualet ekan. Bu yoqchi. Yangi zona qo'shilibdi. O, bo'ri bag bo'lib qolibdi, o'ldirib yuboraman. Yo, bu shunaqamikin, a? Bag emasmikan? Bag. U bag ekan. Bo'ri bag bo'lib qolibdi, alfa bo'ri. Teri tushdimi? Teri. Takkisini ozgina madad olay. Voy, tochkam o'chib qoldi, tochkam o'chib qoldi. 500 megabaytga sarflandi deb tochkam o'chib qoldi. Qayta kirsa bo'lar a? Ikkita, uchta bandajim bor. Tiritiraverman, qayta kir. Reconnect deb chiqib qolishi mumkin. Yo'q, hali ham yoniq. Tochkammi? Tamam. Chiqishiga davom etishni bosib yubordimda. Yaxshi o'chib qolmabdi. Nima qaytyapman bazaga? Yangi uy qo'shilib toshdan rosa stollar, narsalar chiqyapti. Bo'lmasam ol, ko'p narsa kerak bizga. Olyapman. Bila, bo'rilar qafasda qolib ketdim, yo'l bor ekan. Voy, bular alfa bo'rilar. Jichcha qoldi qorong'i tushishiga, Asadbek. O, doktorxona. Are you hungry? Bir narsa yedi, qorning ochdi deyapti. Senga narsa qolmadi qo'ysan. Yana olib kelib qo'yasan. Va bular bo'rilar hujum qilyapti. Yaxshi ham narsalar o'sgan. Ne hujum qilishadi? Olovni bitta kuchaytirib olish kerak, olovni. Asadbek bugun hujum qilishadi-yu. Qaytaman hozir, menga bosib. Menda narsa yo'q. Bo'rilar. Bitta boltam bor xolos. Menda spear bor ham, jonim ham yarim qoldi. Bitta anaqa bandaj urib olyapman. U kelishdi. Bosyapman men. Jang qilishga harakat qilaman. To'pladim hammasini. Voy bilat, hujum qilishyapti menga bo'rilar. Jonim ichib ketishyapti bo'rilar. Qochib tur, qochib tur, men boryapman. Maka hamma nuplar. Nuplar. Bo'ldi, beraylik ana unga kultistni. A deyapti. Demak hozir emas ekanda, hozir kerak emas ekan. Levelni kuchaytirish kerak ekan. O, patron tushdi, patron. Ikkita daraxt tushdi. Anaqa crowfoot yasasak bo'ladi. Yasaldi. Ovqat pishirib beramiz ana bolaga. Bo'ldi, ovqat pishirib berdi menga. Senga emas, bolaga berdi. O'zimga. Ana, nimadir bormi yegani? O'nta temir topish kerak. Bayroqcha nima qilib beradi? Ko'rsatadi mana, olovni o'chib qolganda. Oh, nimadir berdi menga. Bayroq yasab berlikda, olov o'chib qolganda ko'rsatadi. Vazn kattaligini. Olov hali beradi. Tezroq ovqat pishirish Qara, o'chyapti. O'plar, chaqmoq uradigan yasab qo'yaylik. Yetmar ekan temir. Temir o'zi divanga ham kerak. Ovqat topib qo'ydingmi? Ay, blueberry. Asadbek, sen ovqat top, men daraxt chopyapman. Yetdi. Oh, haligi ketdi, haligi ketdi. Berib turaydimi? Menga bitta flashlight olib ber. Buni quyon dayog'iga. Buni? Yo'q, buni tashlab yubor. U yerda bor edi-yu, Asadbek. Mayli, baribir hamma narsang bor-u. Uni o'qolardim-da. Haligi bunaqa ham bersa, ursam bo'ladi uni, Asadbek. Nima bersa? Spir olsammikin, nima olsammikin? Nima bersa xursand bo'ladi. Yaxshiroq bolta beraylik. Ashinga. Nima olsamikin deyapti. Mana sho'rva beramiz unga. Aka, sho'rva beraman. Oh, it's so good deyapti. 72 Qara, ikki qara, level nima olsam bo'ldi. ekan, nima olsam ekan? Leaderboard yo'q. Yo'q, spear ol, spear kerak bo'lib qoladi. Revolvering yo'qmi? Ha? Revolverim yo'q. Men olmadingmi? Men ko'rsatib qo'yib, ana uyda bor, 17 uyda. Yo'q, topolmadim. Ana shu anaqa oldiga tashlab qo'yuvdim. Ha, bu kultistlarni yoqib yuboraylik. Endi berib ko'rchi kultistni. Ikkinchi level bo'ldi. Ana Yo'q, olmadi. Men bo'q yasaydiganga temir olib kelaman. Qayoqqa Spear bormaydi? bersamchi, spear bersam nima qiladi? Spear yordam tegmaydi, spearni. U urushmaydi, yana qiladi. Va bilan sundugimda narsa bor ekan. Ovqat Ha, yaramadi. Ovqat yasab olaymi? Bazaga qaytyapman. Ovqat olib kel tezroq, Asadbek. You are hungry deyapti endi. Voy, qornim ochib ketdi. Qorong'i ham tushyapti. You are hungry deyapti menga. Spearni o'ldirib yubor quyonlarni. Bo'ldi. Ikkitada o'ldiryapti. E, go'sht qani? Uf, go'sht tushmadi. Oho, hamma yerda quyon tayog'i. Bo'ri topdimmi? Mana shuncha go'sht tushar. Quyon deb o'ylayapman, lekin quyonni oyog'i bo'lyapti. Ikkita sho'rva yasab olib bosaman. Lut qilgani. Ey, ovqat ber. Kech payt tushdi. Ana yig'layaptimi? Ey, chiroq berish kerak. Fonarmi? Ha. Mana Mana fonar deyapman beramiz. hali. Mana fonar beramiz. Fonar berib bo'lmaydi chunki. Ber. Ber. Berding? Berib bo'lmaydi ekan fonar. Nimaga? Berib Bandaj berib ko'raymi? Bandaj deya. Bandaj so'raydi bir marta. Kecha bandaj so'radi bizdan. Spear berib ko'ray. Qalqon berib ko'ray. Brute shield. Bu ham olmadi. Revolver berib ko'rish kerak shekilli. Balki. That I say shouldn't play with this. Men bu bilan o'ynamayman deyapti. O'ynagan narsa so'rayapti ekan bu. Anaqa Ha, o'yinchoq berish kerak. Meni Voy, senikimidi? Men qo'lni mochuvdan shunga to'playapti odam. Nima bolaga berib yubordingmi? Men qayerdan bilibman senikiligini? Ovqat topish kerak. Men daraxt chopib kelaman. Sen ertalab lut qilib kel. 10 soniya qoldi. Men daraxtga qarayman endi. Qanaqalik? Ash temir bir narsalar ko'mirlar topib kelasan-da, sunduqlar ochib. Men olovga qarab turaman. Sen olovni o'chirib qo'y deyapsan-da. Bo'pti, men faqat olov bilan olov narsaga qarayman. Sen uni ovqatda qilasan. U benzin. To'p topdim. O'ynagani. Basketbol to'pi ham bo'laveradi. Ha, mana basketbol Olib kel. to'p. Hozir mana ochib olay. Ushadim. Ushlasa bo'ladi. Ah, bir safar ushadim. Olim ochib ketdi. Men tayyorlayapman sho'rva, kel. Uchdi. To'pni olib kel bolaga. O'ynarmikan? O'ynaydi. O'ynamasin-chi. Voy, ichib yuboribman. Yana bitta bor lekin. Ha, bo'ladi, bo'lmasa. Voy, bu to'p ostonga to'p ochildi. Nima deyapti? Ha, hozir endi beraman. Qochib ketyapti to'pni endi. O'sha. Temir olib keldingmi? Ha, man tashlab yubordi. Qornim och, hozir o'lishga. Mana, Yet, yet, yet. Mana. Hop, hozir. Mana temirlarni tashlab. Benzin ham olib keluvdim. Quyib Mana oldim. bu to'xtamayapti. Ochoqat ekanda. O'taveramiz. Bo'lmadi. Sho'rva menga bittasi. Bo'ldimi? Bandajlar tashlab qo'yapman. Bo'pti, bo'lmasam men daraxt chopay. Bu ham yordam tegmayapti. Ha, bolanimi? Bola ba'zida ikkita ikkitadan olib kelib turibdilar. Bolani emas, bu qalqonni. Ha. Sunduq ochib kelaman men. Bitta qilib sunduqni ochib kelaman. Tezroq temir topish kerak. Olovni kuchaytirish kerak. Nafaqat olovni. Divan. Divan ham kerak. Oho, bo'rilar qafasiga tushib qoldim. Voylar. Buni qara temirni. Bitta alfa bo'ri, bitta oddiy bo'ri. Voylar. O'lyapman. Yangi uymi? Bo'ldi. Iltimos, nolmani narsa bersin. Voy, menga ham gutsak berdi. Ikkita gutsak bo'ldi. Gutsak yaxshi shartdan beriladi. Gapirish kerak. Gapirish kerak. Kelyapti. Oh, ismiga degan narsa topdim. Hech payt tunab qolgani joy topdim. Voy, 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 telefon qotiryapti. Voy, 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 o'ldim, o'ldim. Xullas do'stlar, biz 18 kun qoldi. Shu bilan video tugadi. Hammaga xayr.